oddiy chok o'lmaydi. Aha. Haligi bir o'qimaydigan chokdan qilib qilamiz. Eng murakkabini qiladi. Ko'rib turganlaring bu Labo. Labo opa yangi holatida keldi va biz nima uchun sizlarga ushbu videoni tayyorlayapmiz. Demak, bu yerda hozir mana shunday qoplamalar qilindi. Hozir shu qoplama qilinadigan joy Andijon viloyati Asaka tumani, Andijon Asaka yo'lida 150 metr tepada. Mana shu sexga keldik va bu yerda qalinligi zo'r va ertaga chidamliligi nima uchun buni qoplatishimiz kerak? Labosi borlar va porter va boshqa mashinalar, mana shunaqangi holatdagi yuk tashish uchun mo'ljallangan mashinalarga va pritseplarga bemalol mana shunday atsinko va tunukalarni qoplab berishadi. Va xohlasangiz, agar siz uzoqlik qiladigan bo'lsa Andijon dastavka xizmatlari bor. Mana shu narsalarni hozir hammasini video davomida aytganmiz. Va hozirda pashta hech kimda yo'q desak ham bo'laveradi. Ana shu labolarga hech qanday choksiz mana shu yerga mana shu list qoplamalarni qoplasa bo'ladi. Buni qoplatishlikning sabablari video davomida to'lig'icha tushuntirib o'tganmiz. Ana shuning uchun ushbu videoni oxirigacha ko'rsangiz tushunib olasiz va mashina olmoqchi bo'lganlarga va fermer akalarimizga juda ham zo'r taklif qilamiz. Hozir listlarning qalinligi va bu yerda bo'lib o'tgan jarayon like tayamisizlar. Mana mana shu mashina hozir kelganida qanday edi, oxirida qanday bo'ldi? Mana shular haqida gaplashamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Ha, aytgandek, to'lovlari siz xohlagan usulda, xohlasangiz perechisleniyaga, xohlasangiz plastik karta, xohlasangiz naqd pul. Ana shunaqa gaplashilaveradi va undan tashqari Telegram gruppalari bor, pastda opisaniyada bo'ladi. O'tib, ishlarini bemalol ko'rsangiz ham bo'ladi. Tomoshabinlar, mana yangi labo keldi. Nima uchun mana shu atsinko hozir tunikadan bunga qoplama qilish kerak? Mana shunga hozir savollarga javob olamiz. Yangisi keldi, yangisini nima uchun qoplama qilamiz akajon? Xo'p, birinchi navbatda mashina shilinmasdan, urinmasdan yaxshi xizmat qilishlik uchun buni 1 yil, 2 yil minib turib, yaxshi holatda sotib olishlik uchun qoplama qilamiz. Qoplama qilamiz. Qoplamani foydalari nimada ko'proq? Qoplamani foydalari mashinani kraskasini shilmaydi. Shilmaydi, zanglattirmaydi. Zanglattirmaydi. Aha. Har xil shikastlar, yuk yuklaganda shikast yetkazmaslik uchun kerak bo'ladigan narsa. Menejerlari cho'kib qolgan, cho'kib qolgan bo'lmaydi. Demak, bu narsani foydasi hozir uni qoplamani yopilgandan keyin ustiga tosh, g'ishlardan bemalol yuklab otishingiz ham mumkin bo'ladi. Og'irroq narsalarda ham sochim buklanmasligini oldini oladi. Sababi bu qalin listdan hozir O'zbekistonda yo'q desak ham bo'laveradi aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa hozir O'zbekistonda yo'q. Hozir labomiz umuman o'zgaradi. Qaylariga nimalar qo'yamiz? Birinchi o'rinda pastga bosdim list. Birinchi o'rinda poli splashno bo'ladi. Splashno. Polimiz ulag'ulari, ulag'ulari. Aha. Chok bo'lmaydi, splashno bo'ladi. Tayiga hech qanaqa suv kirmaydi. Tayiga rezinka narsa qo'yamiz. Shumni ushlaydi u. Shumni ushlaydi. Ertaga yurganda taraxlamaydi. Bortlarini aylanasiga qilamiz. Bortlarini mana bu kavay qismlariga ko'kaydan solamiz. Sababi ertaga biror narsa yuklaganda qattiq deganda ezilib, teshilib qolmaydi. Ha, tushunarli. Bu oldi qismiga pastiga bitta, meyga bitta qilib ugolni qo'yamiz. Bu ham ertaga yuk yuklaganda og'irroq yuk o'zimiz bosganda kelib olmaydi. Kelib turib, tunaganda bukib qo'ymaydi. Bugaga qilamiz. Bu yerga qilamiz. Akkumulyatorni o'rab qo'yamiz bu tomondan. Tushunarli. Hozir mana ko'rsatib qo'yamiz bir qator. Akkumulyatorni o'raymiz. Mana shu akkumulyatorni ham o'raladi. Bu brizgavi ham issiqda buklanib ketadi. Mashina ham chiroyli qilib buklanmaydigan qilib. Buklanmaydigan qilinadi. Zashta qilib qo'yamiz uni ham. Demak, hozir bu yerda polni komplektlar narxlari bo'yicha ham bir qator to'xtalib o'tamiz va mashinamiz qanaqangi darajada o'zgarishini bir qator ko'rib chiqamiz. Demak, nimalar o'zgaradi? Hozir buni ko'rdik. Buni nima uchun qilishimiz kerak deganda aytib o'tganimizdek, mashinani ertaga misol uchun hadoyni almashtirasiz, ag'vaqga cho'tga qarab turib, tosh boshlikka joyga, tashqi fasadga.
Ha, ichki fasad shunday yetsangiz yana oldingida mana shunday chiroyli bo'lib turaveradi. Hali saqich-paqichlar yopishtirilmaydi, ha? Yo'q, yopishtirilmaydi. O'rnalarga yopishtirilsa ham mashinaga zarar yetadi. Zarar yetadi. Chunki kraskalarga zarar yetishi mumkin. Shuni hisobiga saqich emas, haqiqiy toza narsalardan. Hozir videoning davomida albatta uni ko'rib borasizlar. Narxlariga esa hozir videoning davomida to'lig'icha listlarni ko'rsatib, qalinligi yuqosiga qarab turib, narxini sizlarga aytib o'tamiz. Hozir narsalar bu mana shu labomizga qo'yiladi. Labodan tashqari hozir qanday-qanday mashinalarga yana qilsa bo'ladi? Laboda har qanday turga qo'yib beramiz, xudo xolasa. Buru 55 bo'lgan razmerga to'g'ri laboda, endi buru 55 li santimetrga to'g'ri choksiz qo'yib beramiz. Buru 55 li tunagamiz ham bor, choksiz tushadigan holat. Bor. Xudo xolasa, hali Xitoy labolarimiz buru 55 bo'ladi. Undan 50 ga to'g'risi imkoniyati changanlar, ha? Changanlarga ham choksiz qo'yib beramiz. Qo'yib berasiz. Qo'yib berasiz. A, porterlargacha. Porterlarga hali u chokli qo'yamiz. Chokli qo'yiladi, lekin suv o'tmaydigan qilib berasiz. Xudo xolasa, chokni ham oddiy chok o'tmaydi. Aha. Haliga birov qilmaydigan chokdan qilib qilamiz, eng murakkabini qilamiz. Yashang, yashang. Ishda sifat uchun ishlaymiz. Yashang. Xo'p, mijoz otangdek ulug' deganda, bu yerda hozir listlarimiz haqida tanishib o'tadigan bo'lsak, eng kichkina listimiz bu endi summasiga ham qaraladi, qarab turinglar. 0.7 dan 1.8 ga to'g'ri. 1.8 mm ga qalinlikdagi atsinkovi mana shunday tunikalardan qo'yiladi. Ha, demak, bu yerda endi kimda pulli qanaqa? Bu yog'i misol uchun narxi eng arzoni qanchaga bitadi bitta labo, eng qalinidan qo'ysa qanchaga bitadi? 1 milliondan 3 millionga to'g'ri. 3 millionga to'g'ri. 1 million, 1 million 200, 1 million 400, 1 million 600 deb asha ketaveradi. O'ziga qo'shilgan sari holatiga qarab 3 millionga to'g'ri bor. Buni ichida usta haqqi ham o'zidanmi? Usta haqqi hech nima talab qilinmaydi. Hamma yo'q o'zimizdan. Kelgan klientga mana qanaqa narsa olib kel ber deyilmaydi. Aha. Hamma yo'q o'zimizdan. Tushunarli. Mana labo deb beradi xolos. Bo'ldi, ikkita bakovoy diki, mana orqaniki. Orqa bort, bu kabina. Kabinaniki. Bu polimiz. Mana polimiz, mana polimiz mana. Bu agalarga 0.7 qo'yilyapti. Poli 2 qavat bo'lyapti. Ha, 2 qavat. Poli 2 qavatli bo'lyapti. Va undan tashqari mana bunday narsalar bor. Endi men Qashqadaryo, Surxondaryodanman deydiganlarga ustangiz bo'ladigan bo'lsa, bularda mana shunday tayyori bo'ladi, komplektda. Laboga desiz laboga, kiyaga desiz kiyaga, bongoga farqi yo'q. Porter desiz porterga. Xo'p, tayyorlab berishadi. Xohlasangiz, misol uchun bu yerdagi Isuzulardan chiqarib olishingiz mumkin, to'g'rimi? Dastavka qilib. Dastavka qilib chiqaring. Bitta, ikkita, 10 ta. Misol uchun 10 tadan oshiq bo'lsa, vohaga ham o'tib bemalol qilib kelishimiz mumkin deyshapti. Endi 10 ta labochilar bir-biriga uyushib olguncha hammasi chapga, o'ngga qilib tortadi baribir. 10 ta jicha qiyin deb o'ylayman. Va mana shunday bitta ikkitaga bo'lsa ham ustam bor desangiz yoki vodiy tomonga yo'lingiz tushganda mana shu yerga bir kirib o'tib ketsangiz anchagina yaxshi bo'ladi. Chunki kraskasida mana zanglamasligida, shum jim yurishida ustiga bemalol nimadir tashlaysiz, oralarda qolib ketmaydi-da, musurlar, boshqalar qolib ketmaydi. Sement yuklashingiz mumkin. Va mana shu tunikada bemalol bir paqir suv bilan top-toza bo'ladi. Tomonlilarga yana bitta anaqa, masalan, usta ham kerak emas. Shu darajada biz tayyorlab beramizki, xudo xolasa, agar bitta hamtasi qildiraman desa, teshiklarini, o'rnini ham tayyor qilib beramiz. Voy maladi. Zaglobkalarini hamma yo'g'ini berib yuboramiz. Shu bitta drill topsa, o'sha hali piston otadigan bitta, hali bitta ham pistondan olsa bo'ldi, shunday qo'yadi. Qatiraveradi o'zi. I tushunmagan joyini bizga telefon qilsa, video vizib qilsa, mana qiling, ana qiling deb turib o'zimiz o'rgatib, chiroyli qilib tushuntirib beraveramiz. Xudo xolasa qiynalmaydi. Bu ham zo'r, bu ham zo'r. Mabodo siz u yoqdan bu yoqqa kelishgacha qiynaladigan bo'lsangiz, endi chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Lekin bu yerga kelganingiz yana ham ma'qulroq. Endi o'zim sal ustachiligimdan xabarim bor, men usta tesharman deydigan bo'lsangiz, bemalol ana shunda dang'illatib buni o'zingiz ham qo'ysangiz bo'ladi. Qani bo'lmasa ishni boshlaymiz. Hozir mana shuni qo'y borish video davomini qo'yamiz. Hozir mana bir yo'l ko'rsatib o'tib ketaylik. Bu narsa ko'pchilik o'ylaydi. Qana qilar ekan degan maqsadi bo'ladi. Mana bu narsani biz bunday qilib hoz mayllarni qirqib turib, bunday qilib uni to'ldirib beramiz biz. Bunday qilib to'ldirib beramiz.
tunagan ustidan qoplaymiz. I narsa yuklaganda, tormiz boshqa bo'lganda, udar bo'lganda tunagaga umuman ziyon yetmaydi. Xudo xolasi. I o'ziga ham yetmaydi. Ha, bu o'ziga ham yetmaydi. Monga bunday uriladi-da tunaga xudo xolasi. O'zicha turadi. I taraxlamaydi ham. Taraq-taraq qilmaydi. Shum chiqarmaydi. Shum chiqarmaydi. Bo'ldi gap yo. Bo'lmasa boshlaymiz. Boshladik. Anchagina bitib qoldi va mana buni qo'yishdan oldin sizlarga ko'rsatishni joiz deb bildik. Bu yerda bolt teshib qo'ymaslik uchun. Aha, zashita. Zashita mana qalin tunagadan qo'yib, shunday qilib bekitib qo'yamiz. Bolt tunagani teshib qo'yish ehtimoli bor. Ehtimoli bor, shuning uchun turadi-da bu, nimadan ko'tarilib turadi. Shuni hisobiga mana buni zashita qilib qo'yib ketyapmiz. Qo'yib ketyapmiz. I mana hali shum chiqarmaydi degan. Yo'q, anaqa rezinka. Rezinkasi. Xudo xolasa bunday qilib qo'yiladi. Mana buni ugolnik. Ugolnik. Mana hali g'avay turadi, shu kirib ketib, hali tunaga anaqa bo'lmasligi uchun bu beuda ugolnikdan qo'yiladi. Tushunarli. Mana endi ish jarayonlaridan. Endi qo'yish uni. Mana uni listini qo'yamiz. Ha, qolgan joylari mana. Ha, xudo xolasa hammasi bo'ldi. Lekin yonboshlar bo'ldi mana. Yopishtirib bo'ldi. Yonbosh bo'ldi. Akkumulyator ham bo'ldi, brizgavimiz ham bo'ldi. Aha. Brizgavidan. Bu birinchi qavati. Birinchi qavati. Birinchi qavati. Bu birinchi sloy, ikkinchi sloyni ham hozir ko'rsatamiz. Qani? Mana akkumulyator zashdi. Loy, poy, boshqa narsa sachramaydigan bo'ldi-da endi. Bu brizgavi. Aha, brizgavidan mana chiroyli qilib xotirib qo'yildi. Xudo xolasa yirtilib boshqa bo'lib ketmaydi-da endi. Yirtilmaydi. I bu issiqda buklanib, mujmayib qoladi-da. Shunaqa narsa bo'lmaydi. Bu chiroyli turadi. Chiroyli turadi. O'ziga yarashib mana chiroyli turadi. Shunaqa. Xudo xolasa, ha. Mana shu jarayonlarda hozir to'lig'icha yana ko'rib boramiz. Ha, tepalar ham mana bu dugalari mana. U bu narsa taxta-paxta yuklaganingizda shilinmaydi. Ana sizlarga. Xo'p. Biz tayyor holatga keldi va hurmatli tomoshabinlar, mana bu yerda hozir qanaqangi o'zgarish bo'lganini o'zlaring ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Nomerlarga mana yuk tashiganda, masalan, nomerga buni tiyib ketsa, tegmasligi uchun anaqangi qattiq qilib mahkam qilib berishdi. Ha, bu ham bonusga bo'ldi. Mana bu yerda bu pataklarni ko'rsatdik, akkumulyatorni ko'rsatdik, zashita qilindi, loypoy sachramaydigan va boshqa joylarida mana nomerlarni ham qo'yib mana bunda atrajatillar qo'yildi. Qolganlarini mana ko'rdilaring bir qator 2 qavat qo'yildi. Xohlasangiz, buni bitta bir list qalinini qo'ysa ham bo'ladi. Bo'ladi, xohlasangiz 2 qavat ham qo'ysangiz bo'ladi. Mana labomiz tayyor. Endi borib ishni qilsalar bo'laveradi. Bu yerga endi divizioniya faqat soqqa ishlash bo'ladi. Xudo xolasa ustiga hamda qilib turib, mana qani o'tiraverasiz sana. Buklanmaydi, boshqa bo'lmaydi. Bemalol mana shilinsa ham boshqa bo'lsa ham tek tunikasini almashtiriladi. Bo'ldi. Ana shunaqa. Va eng qizig'i bu yerda aytib o'tadiganimiz mana choki yo'q.
Çünkü su avtomatik ravishda ko'chaga qarab chiqib ketadi. Bir paqir bilan top-toza bo'ladi. Mana shunda agar sizlar ham qildirmoqchi bo'lsalaring, aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa. Mana shunaqangi ishlarda akalamiz dondirib qilib berishyapti mana. Koreyskadan ham qalin. Bulistan hozir darvozaga so'rsang bo'lar ekan-da. Darvozani ham qalinligi 1.8 mana. Stenkasi. Shunaqangi qalinida. Mana shu yerda bularda rulon holatda turibdi. Shuning uchun bemalol mana bularga hali qilsangiz razmerlarida choksiz sizlar uchun mana shunda tayyorlab berishadi mana. Uncha bunchasida yo'q, bu bunaqangi to'g'risi otsinkovi, bunaqangi rossiyski. Aytib o'tganimizda zavoddan kelgan mana rulonlar olib kelib, mana shu ishlarni tashkil etishyapti. Kattakon rahmat sizga. Mana shu bu listdan so'raganlar bo'lsa, ustalar labo ya moslab aytgan razmerida biz 40 beraveramiz. 40 beraveramiz. 40 beraveramiz. Ustalar o'zlari o'rnatib olamiz. Bizga shu listda bizda yo'q. Bizga tunakasi listda o'zini beraverasizmi deganlarga listini o'zini beraveramiz. O'zlari qilish bo'lsa bo'laveradi. Gap yo'q. Zagodobkasi bilan yoki zagodobkasi bilan o'zlari. Zagodobkasini siz alohida olsa bo'laylar. Zagodobkasini qilib bering desa bo'laylar. Telefon qilsa bo'ldi. Bo'l, aloqaga chiqib olasizlar. Ya bo'laveradi endi. Uyog'ini qilaveramiz xudo xolasa. Har qanday usulida.